Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda Prezident Mirziyoyev Toshkentda kichik sanoat zonalarini ochishga qaror qildi. Oligarx Alisher Usmonovning qadim Buxoro erkin sayyohlik zonasiga sarmoya kiritishi aytilmoqda. Buxoroda Olot tuman hokimligi aholi tomorqalarini tortib olmoqda. Samarqandda prezidentga arz qilgan ayolni so'kkan mulozim 100 dollarlik jarimaga tortildi. Xorazmdagi Xiva xonining talon-taroj qilingan saroyi qayta ta'mirlanadigan bo'ldi. AQSh prezidenti Tramp Oq uy xodimlari bilan bog'liq yirik o'zgarishlar qilishni rejalayotgani xabar qilindi. Bu Ozodlik radiosi to'lqinlarimizda qoling. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Xabar va yangiliklar bilan men Barno Anvar mikrofon oldida. AQSh prezidenti Donald Tramp Yaqin Sharq va Yevropaga 9 kunlik safardan so'ng Vashingtonga qaytdi. AQSh matbuotiga ko'ra, u Oq uyda ishlovchi xodimlar bilan bog'liq yirik o'zgarishlar qilishni rejalamoqda. Ommaviy axborot vositalarining xabar qilishicha, Tramp o'zining prezident saylovoldi kampaniyasi va Rossiyaning 2016-yilgi AQShdagi saylovga aralashgani bilan bog'liq tobora ko'payib borayotgan masalalarga yechim topish uchun operativ markaz tashkil qilishni mo'ljallamoqda. Washington Post va New York Times gazetalarining xabar qilishicha, Trampning kuyovi va asosiy maslahatchisi bo'lgan Jared Kushner Donald Trampning 20-yanvar kuni prezident sifatida lavozimiga kirishish marosimidan oldin Moskva bilan maxfiy tarzda muloqot qilishga uringan. Prezident Tramp chet elga ilk safarini Sitsiliyaning Siganella aviabazasidagi AQSh harbiy xizmatchilari va oila a'zolari oldida nutq so'zlash bilan yakunladi va ushbu safari davomida kechgan haftani chin ma'nodagi tarixiy hafta deb atadi. Iroq harbiylari AQSh ko'magida Mosul g'arbidagi Islom davlati ekstremistik guruhi qo'l ostida qolayotgan so'nggi mavzelarga keng miqyosli hujum boshladi. Qo'shma amaliyotlar qo'mondonligining 27-may kuni ma'lum qilishicha, xavfsizlik kuchlari Islom davlati ekstremistik guruhining Iroqdagi so'nggi muhim istihkomi bo'lgan va Mosul shahridan oqib o'tuvchi Dajla daryosining g'arbiy sohilidagi ozod qilinmagan hududlarga hujum qilmoqda. Mosulning eski shahar qismida yashaydigan aholining Reuter axborot agentligiga telefon orqali bildirishicha, odamlar yo bomba portlashidan yoki ochlikdan istalgan payt nobud bo'lishi mumkinligidan qo'rqib yashamoqdalar. BMT va insonparvarlik tashkilotlarining baholashicha shaharda urushgacha yashagan aholining 1/3 qismi, 700 ming kishi urush harakatlari davom etayotgan joydan chiqib ketgan, 200 mingga yaqin kishi esa ayni paytda garov sifatida ushlab turilibdi. Eron oliy rahnamosi Oyatulloh Al-Xomanayi Saudiya Arabistoni yetakchilarini AQShning yangi rahbari bilan o'zaro munosabatlar uchun ahmoqlar deb atadi. Oyatulloh Al-Xomanayi fikricha, bunday munosabatlar qirollikni muqarrar mag'lubiyatga olib boradi. 27 mart kungi bayonotida Eron oliy rahnamosi Saudiya qirolligini AQSh uchun sog'in sigirga aylangan deb tanqid qildi. Uning bu bayonoti prezident Donald Trampning Saudiyaga safari vaqtida qirollik va AQSh o'rtasida mudofaa hamda qurol savdosi bo'yicha 110 milliard dollarlik shartnoma imzolangandan so'ng yangradi. Xomanayning bu bayonoti yangragan bir kezda qayta saylangan prezident Hasan Ruhoniy Qatar prezidenti bilan telefonda muloqot o'tkazib, Eronning Fors ko'rfazidagi arab davlatlari bilan munosabatlarini yaxshilashini ta'kidladi. Endi esa O'zbekistonga oid ba'zi muhim xabarlar. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkentda 2 oy ichida kichik hajmdagi ixtisoslashtirilgan sanoat zonalari bunyod etish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Podrobnost agentligining xabar qilishicha, belgilangan sanoat hududlaridagi yer maydonlari 10 yilga ijaraga beriladi. Bu hududda ishlamoqchi bo'lgan tadbirkorlar va shirkatlar eng kam ish haqqining 3000 barobari kamida 150 million so'm miqdorida sarmoya kiritishi lozim. Bu shartni bajargan tadbirkorlar yaxshi ishlagan taqdirda muddat yana 10 yilga uzaytiriladi. Hududdagi ishlab chiqaruvchilar 2 yilga soliqlardan ozod qilinadi. Bundan tashqari, bo'lg'usi sanoat zonalari ishlab chiqaruvchilardan yillik mahsulotning 60% mahalliy bo'lishi va kamida 10% mahalliy mahsulotni eksport qilish ham so'ralmoqda. O'zbekiston intellektual mulk agentligi mamlakat hududida Vazirlar Mahkamasi qarori bilan taqiqlangan kompyuterdagi o'yinlar ro'yxatini e'lon qildi. Agentlikka ko'ra, axborot va ommaviy kommunikatsiya vositalari bo'yicha ekspert komissiyasining shu yil 25 yanvarda tasdiqlagan bayonnomasi asosida jami 34 ta onlayn o'yinni mamlakat hududiga olib kirish, tarqatish, sotish yoki prokatga berish taqiqlangan. O'zbekiston hududiga olib kirilishi taqiqlangan elektron o'yinlarga oid boshqa ma'lumotlarni ozodlik.org saytida o'qishingiz mumkin. O'zbekiston prezidentining Buxoro viloyatidagi sayyohlik zonalarini rivojlantirishga oid qaroriga binoan viloyatga boradigan sayyohlar sonini 5 yil ichida 2 barobarga oshirish rejalanmoqda. Qarorda shahar markazidagi qadimiy obidalar bazasida umumiy maydoni 10 gektar bo'lgan qadimiy Buxoro erkin sayyohlik zonasini tashkil qilish belgilangan. Sputnik nashrining xabar qilishicha, loyihaga ketadigan sarmoyaning bir qismini Rossiyadagi asl o'zbekistonlik oligarx Alisher Usmonov kiritadi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. AQSh prezidenti Tramp Oq uy xodimlari bilan bog'liq yirik o'zgarishlar qilishni rejalamoqda. Tafsilotlar bilan men Barno Anvar. AQSh prezidenti Donald Tramp Yaqin Sharq va Yevropaga 9 kunlik safardan so'ng Vashingtonga qaytdi. AQSh matbuotiga ko'ra, u Oq uyda ishlovchi xodimlar bilan bog'liq yirik o'zgarishlar qilishni rejalamoqda. Prezident Tramp Italiyaning Sitsiliya orolida savdo-sotiq, terrorchilikka qarshi kurash va iqlim o'zgarishining oldini olish masalalarini muhokama qilish uchun sanoatlashgan katta yettilikka a'zo mamlakat rahbarlari bilan uchrashgandan keyin 27 May kuni poytaxtga qaytdi. U birinchi xonim Melaniya bilan uni qarshi olarkan savolga tutgan jurnalistlarga salomlashish ma'nosida qo'l silkidi-yu hech narsa demay Oq uyga kirib ketdi. Washington Post, New York Times, Reuters va boshqa ommaviy axborot vositalarining xabar qilishicha, Tramp o'zining prezident saylovoldi kampaniyasi va Rossiyaning 2016 yilgi AQShdagi saylovga aralashgani bilan bog'liq tobora ko'payib borayotgan masalalarga yechim topish uchun operativ markaz tashkil qilishni mo'ljallamoqda. Amerika matbuoti xabariga ko'ra, taxminan 1 yil oldin Donald Trampning saylovoldi kampaniyasi menejerining muavini bo'lgan Kori Lavandovski va bosh strateg Steven Bannon operativ markazga rahbarlik qilishi mumkin. Bundan tashqari, Oq uyda ishlayotgan xodimlar bilan bog'liq yirik o'zgarishlar qilish masalasi ham ko'rib chiqilmoqda. Ommaviy axborot vositalarida Rossiyaning AQShdagi prezidentlik sayloviga ta'siriga oid tergov Oq uydagi Trampga eng yaqin kishilarni ham nishonga olgan to'g'risidagi xabarlar berilgach, prezident ma'muriyati xodimlar bilan bog'liq yirik o'zgarishlar bo'lib shu xususda gap-so'zlar tarqaldi. Washington Post va New York Times gazetalarining xabar qilishicha, Trampning kuyovi va asosiy maslahatchisi bo'lgan Jared Kushner Donald Trampning 20-yanvar kuni prezident sifatida lavozimiga kirishish marosimidan oldin Moskva bilan maxfiy tarzda muloqot qilishga uringan. 26 may kuni Sitsiliyada bo'lib o'tgan matbuot anjumanida Oq uy maslahatchilari Macmaster va Kon ushbu xabarga izoh berishdan bosh tortdi. Oq uy ma'muriyati bundan ko'ra Tramp chin ma'noda tarixiy hafta deb atagan ilk chet el safariga e'tibor qaratish kerakligini matbuotga ta'kidladi. Katta yettilik rahbarlari terrorchilikka qarshi kurashda keyingi qadamlar bo'yicha kelishuvga erishgani, savdo-sotiqqa xalaqit beruvchi amaliyotlardan voz kechish niyatida ekanini bildirmoqda. Ammo Tramp havoga is gazini chiqarishni kamaytirish bo'yicha 2015 yil Parijda erishilgan bitimning AQSh tomonidan bajarish yoki bajarmasligiga oid savolni ochiq qoldirdi. Sammit chog'ida qabul qilingan kommunikeda yettilikka a'zo boshqa mamlakatlar Parij bitimiga og'ishmay amal qilishini yana bir karra ta'kidlagani, ammo unda Qo'shma Shtatlar Parij bitimi va iqlim o'zgarishi bo'yicha qoidalarni qayta o'rganib chiqayotgani va ayni paytda ushbu masalada murosaga rozi bo'lishga tayyor emasligi qayd etildi. Prezident Tramp chet elga ilk safarini Sitsiliyaning Siganella aviabazasidagi AQSh harbiy xizmatchilari va oila a'zolari oldida nutq so'zlash bilan yakunladi va ushbu safari davomida kechgan haftani chin ma'nodagi tarixiy hafta deb atadi. O'zbekiston siyosat. Buxoroning Olot tumanida hokim aholi tomorqasini yana tortib olishga kirishdi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. Buxoro viloyati Olot tumani hokimi Sherali Salomov tuman prokuraturasi ichki ishlar bo'limi rahbar va xodimlari hamrohligida aholining o'nlab yillardan beri foydalanib kelgan tomorqa yerlarini hokimlik balansiga o'tkazishga kirishdi. Tumanning Juma bozor qishloq fuqarolar yig'ini hududidan boshlangan bu jarayon bevosita guvohlarga ko'ra hech qanday ogohlantirishsiz kuch vositasida amalga oshirilgan. Hokim odamlarga zo'ravonlik qilyapti. Qurilgan uy yoki uy qurish uchun ko'tarilgan fundament betonlarini buzib tashlayapti. Rasm yoki videoga olsak, militsiya xodimlari qamab qo'yamiz, davlatga qarshi fitna uyushtiryapsan deb qo'rqitishyapti. Hokim esa men prezidentning odamiman, senlar davlatga qarshi chiqyapsan va davlat yerlarini o'z boshimchalik bilan o'zlashtirib olding, qonuniy jazoga tortaman deb qo'rqityapti. Bizda bor yer hujjatlarini, uy joy qurish uchun berilgan dokumentlarni soxta deb hech kim quloq solmasdan uylarimizni buzib tashlayapti. Dedi Ozodlik bilan suhbatda shaxsan tuman hokimi ko'rsatmasi bilan tomorqasiga qurilgan uyi buzilganlardan biri shaxsi ochiqlanmaslik sharti bilan. Olotliklardan yana birining Ozodlikka bildirishicha tuman hokimi tashabbusi bilan nafaqat qurilgan uy va boshqa inshootlar, balki hosilga kirgan ekizorlar ham payxon qilinmoqda. Mahallamiz vakillari kelib yerlarni, bug'doy bedalarini buzib, poliz ekinlari ekish uchun yerlar haydalib tarvuz, qovun, shu kabi ekinlar ekilganda kartoshkalar hosilga kirganiga qaramasdan buzib paxta ekyapti. Paxta ekish uchun kech bo'ldi, shunga qaramasdan paxta ekilyapti. Nochor va kambag'al kishilarning uy
yer joylari tortib olinyapti. Mansabdor shaxslar boylarniki esa joyida qolayapti, deydi Olot tumanining Juma bozor mahalla qishloq fuqarolar yig'inida yashovchilardan biri. Olot tuman hokimligi mulozimi nafaqat Juma bozor balki butun tuman bo'ylab aholi yillardan beri foydalanib kelgan tomorqa yerlarining tortib olinayotgani pishay deb qolgan hosil buzilib o'rniga paxta ekilayotganini tasdiqladi. Men shaxsan qatnashdim bu voqeada. Zo'ravonlik ham bo'ldi, dodvoy ham bo'ldi. Ayollar yana 1-2 hafta vaqt bering, hosilimni terib olay deb yalindi, lekin quloq solinmadi. Tomorqalar chetiga ekilgan o'riklar ham mevasi pishay deb qolganiga qaramay kesib tashlandi. Sababi bu yerlar mustaqillikdan keyin odamlarga tomorqa sifatida berilgan, lekin ularning qo'lida yerdan foydalanish haqidagi qaror yo'q. Uy-joy qurish uchun berilgan kadastr ularga hovlisining oldi orqasidagi yerlardan foydalanish haqqini bermaydi. Hokim shuni ro'kach qilib ularni tortib olayapti. Xalqqa ozgina yon bosgan mahalla qo'mlarini ham haqorat qilib tashlayapti, dedi Olot tuman hokimining shaxsan o'zi ishtirokida tomorqalarni tortib olish jarayonida qatnashgan mulozimlardan biri shaxsi ochiqlanmasligi sharti bilan. Aytilishicha hokim bunday harakatni prezident Shavkat Mirziyoyevning tomorqa yerlaridan samarali foydalanish haqidagi topshirig'i ijrosi sifatida taqdim etmoqda. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'diradi. O'sha savollar javobini Begim kunlarida ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi xalqaro hayot. Iroq qo'shinlari Mosuldagi so'nggi hujumni boshladi. Tafsilotlar bilan Minbar Anvar. Iroq harbiylari AQSh ko'magida Mosul g'arbidagi Islom davlati ekstremistik guruhi qo'l ostida qolayotgan so'nggi mavzelarga keng miqyosli hujum boshladi. Iroq harbiy rahbariyati guruh yetakchisi Bag'dodiy xalifalik tuzganini iddao qilgan Al-Nuri masjidini yaqin kunlar ichida ozod qilishga umid bog'lamoqda. Qo'shma amaliyotlar qo'mondonligining 27 may kuni ma'lum qilishicha, xavfsizlik kuchlari Islom davlati ekstremistik guruhining Iroqdagi so'nggi muhim istihkomi bo'lgan va Mosul shahridan oqib o'tuvchi Dajla daryosining g'arbiy sohilidagi ozod qilinmagan hududlarga hujum qilmoqda. Agar Mosul shahri Iroq qo'shinlari qo'liga o'tadigan bo'lsa, bu ekstremistik guruhga qarshi qattiq zarba bo'ladi. Taxminan 3 yil oldin Islom davlati ekstremistik guruhi yetakchisi Abu Bakr Bag'dodiy ushbu shaharda xalifalik tuzganini e'lon qilgan edi. Iroq harbiy rahbarlari Bag'dodiyning ushbu iddaosi yangragan Al-Nuri masjidini yaqin kunlar ichida ozod qilishga umid bog'lamoqda. Mosulning eski shahar qismida yashaydigan aholining Reuters axborot agentligiga telefon orqali bildirishicha, u yerdagi vaziyat o'ta mushkuldir. Odamlar yo bomba portlashdan yoki ochlikdan istalgan payt nobud bo'lishi mumkinligidan qo'rqib yashamoqdalar. Ular kuniga bir martagina yoki xamirli yoki yasmiqli suyuq ovqat ichmoqdalar. BMT va insonparvarlik tashkilotlarining baholashicha shaharda urushgacha yashagan aholining 3dan 1 qismi, 700 ming kishi urush harakatlari davom etayotgan joydan chiqib ketgan, 200 mingga yaqin kishi esa ayni paytda garov sifatida ushlab turilibdi. AQSh va koalitsiya kuchlari havodan qo'llab-quvvatlayotgan Iroq qo'shinlari Mosulni ozod qilish uchun o'tgan yil oktyabrda harakat boshlagan. Joriy yilning boshlarida shaharning sharqiy qismi qayta qo'lga kiritildi va qo'shinlar Mosulning aholisi juda ko'p bo'lgan g'arbiy qismida Islom davlati ekstremistik guruhining qaqshatkich qarshiligiga duch kelmoqda. Ekstremistik guruh jangarilari 2014 yilda hukumat qo'shinlariga qarshi janglarda Iroq va Suriyaning kattagina hududini egallagan va Mosulni ham olgan edi. Ammo AQSh boshchiligidagi koalitsiya kuchlari guruhning asosiy istihkomlari bo'lmish Mosul va Suriyaning Raqqa shaharlarida jangarilardan ko'p joylarini tortib oldi. Favqulodda hodisalar. Aprel oyidagi sel natijasida 8 xonalik uy qulab tushgan. Bu voqeadan so'ng eksklyuziv xabarlar. O'zbekistondagi Abu Sahin mijozlari xorijdan yuborildi. Muhim voqealar. Ichki qo'shinlar nima uchun MXX ixtiyoridan chiqarilib, Ichki ishlar vazirligiga o'tkazildi? Va ularning jamoatchilik diqqatida qolayotgan qahramonlari. Aripovni bosh vazirlikka tavsiya qilgan prezident Shavkat Mirziyoyev. Jurnalistlarimiz surishtiruvi ozodlikda. Arizasi taqdirini birgalikda kuzatamiz. Ushbu to'lqinlarda tinglang, ozodlik sahifasida o'qing. Ozodlikda siz dasturimiz davomida. Samarqandda prezidentga arz qilgan ayolni so'kkan mulozim 100 dollarlik jarimaga tortildi. Farg'onada mast holda rulga o'tirib, ikki piyodani bosib o'ldirishda gumon qilingan ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i ishdan olindi. O'zbekiston Milliy banki Rossiyadagi muhojirlar jo'natayotgan valyuta oqimini nazoratga olish uchun Uzcard Kiwi tizimini ishga tushirmoqda. 40 ming rublni kursi bo'yicha yuboradi. Shu yetti qancha dollar bo'lsa, dollarga tushadi. Xorazmdagi Xiva xonining talon-taroj qilingan saroyi qayta ta'mirlanadigan bo'ldi.
Bu Ozodlik radiosi to'lqinlarimizda qoling. Ozodlik radiosi. Inson huquqlari. Samarqandda prezidentga arz qilgan ayolni so'kkan mulozim jarimaga tortildi. Abdulla Iskandar lavhasi. Samarqand tumani Qo'shtamg'ili mahallasi raisi Bahrom Qo'ziyev portalga yozgan ayolni so'kkani uchun jazolandi. Tuman hokimi huquqshunosining Ozodlikka aytishicha, o'tgan hafta Samarqand tuman sudining Navbahor mahallasida o'tkazgan sayyor sud majlisi qaror chiqarib, so'kolg'ich mulozimni jarimaga tortgan. Qo'shtamg'ili mahallasida istiqomat qiladigan 52 yashar Musayeva Masturani haqorat qilgani uchun ayni mahalla raisi Bahrom Qo'ziyev eng kam ish haqqining 5 barobari miqdorida jarimaga tortildi. Bu sud hukmi, unga hokimlik aralasha olmaydi. Agar tomonlar norozi bo'lsa, kassatsiya tartibida shikoyat yozish uchun yana bir hafta vaqt bor, dedi tuman hokimligi mulozimi. Mulozim tarafidan uyat so'zlar bilan haqorat qilingan samarqandlik olaning o'g'li Ozodlikka haqoratlanish aks etgan videoni yuborib, hukmdan norozi ekanligini aytdi. Bor yo'g'i eng kam oylikning 5 barobariga teng jarimaga tortishdi. 750 ming so'm, bu 100 dollar atrofida. Hech bo'lmasa 100 barobar shtraf qilsin edi. Videoni ko'ringlar. Qo'ziyev bechora onamni qanday so'kib tashlagan. Onam o'shandan keyin ruhan cho'kib yotib qoldi. Boshqa odam bo'lganda onasini haqorat qilgan odamni urib tashlagan bo'lardi. Men ham onam ham odob saqlab turdik. Agar onamni himoya qilib Qo'ziyevga tashlanganimda meni mansabdor shaxsni kaltakladi deb 3 yilga qamashardi. Men bo'lsam qonuni yo'ldan borib mulozimni sudga berdim. Lekin yengil jazo bergan suddan noroziman, dedi jabrlangan onaning o'g'li. Samarqand hokimligi huquqshunosining aytishicha Masturo Musayeva uy masalasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining virtual qabulxonasiga shikoyat qilgan. Shikoyatda ismi keltirilgan mahalla raisi Bahrom Qo'ziyev masalani xushmuomalalik bilan hal qilish o'rniga Arzgo'y Musayevga qo'pol muomala qilgan. Buning uchun Qo'ziyev jazolandi, lekin uy-joy masalasida Musayeva nohaq. Bu masalada portalga va Musayevaning o'ziga tushuntirilgan, dedi mulozim. Ozodlik tasarrufidagi videoda mulozim Qo'ziyevning onaga qo'shib portal, ya'ni prezidentning virtual qabulxonasini ham haqorat etgani aks etgan. Men bunday portal men chiqutaman tuva. Men natet guftaning bidaman. Tuman hokimligi huquqshunosi esa sud faqat arzgo'yni haqorat qilganligi masalasini ko'rganligini aytadi. Portalni haqorat qilgani haqida shikoyat va dalil yo'q. Mahalla raisi Qo'ziyev darg'azab bo'lib, qayerga borsang boraver, portalga borasanmi, boshqasigami? Men Xudo oldida ham, payg'ambar oldida ham javob beraman. Sen tuhmatchisan degan. Bu gaplar haqoratdan ko'ra qo'pol muomala degan klassifikatsiyaga to'g'ri keladi, dedi huquqshunos. Ozodlik tasarrufidagi video tasvirda mahalla raisi haromi, pedarast va boshqa ikkita so'kish so'zi ishlatilgan. Hamun gapni tushunmayman, degan gapni nima ko'rmayman. Mulozim dashnomiga nishon bo'lgan samarqandlik ayolning o'g'li o'zlari yashaydigan uy tortib olinayotgani bois janjal chiqqanini aytadi. Ozodlik radiosi. Inson taqdiri. Farg'ona viloyati Oltiariq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i Rasuljon Yo'ldoshev 2 nafar piyodaning o'limida gumonlanmoqda. Ichki ishlarga yaqin manbalarning aytishlaricha, sobiq boshliq mast holda boshqargan avtomobil 9-may kuni yarim tunda Farg'ona shahri markazida 2 nafar piyodani bosib ketgan. Bu voqea tafsilotlari bilan men Sadriddin Ashur. Oltiariq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i Rasuljon Yo'ldoshev boshqargan avtomobilning piyodalarni bosib ketgani haqidagi xabarni farg'onalik tadbirkorlardan biri militsiyada ishlaydigan tanishining gapiga tayanib Ozodlikka aytdi. Bu voqea 9-may kuni sodir bo'lgan ekan. Shahar militsiyasida ishlaydigan tanishimning aytishicha, Oltiariq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i kecha soat 11:00 ayol kishiga tegishli bo'lgan Lacetti avtomobilini mast holatda boshqargan. U Farg'ona shahrining sobiq Karl Marks ko'chasida yo'lda ketayotgan piyodalarni katta tezlikda urib yuborgan va voqea joyidan qochib ketgan. Piyodalardan biri o'sha joyining o'zida jon bergan va yana birini tez yordam olib ketgan, dedi tadbirkor. Uning aytishicha, bu voqeadan so'ng o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida militsiya boshlig'i boshqargan avtomobil qo'lga olingan. Avvaliga militsiya boshlig'i mashina rulida ukasi bo'lganligini aytgan ekan.
Tanışımın sözlerine göre uşu yıl bilen cezadan kutulup mansabıda kalışını ve tanış bilişleri arkalı ukasını kutkarıp alışını uyulagan bolsa gerek. Lekin avtomobil salonunda bulgan ayollardan biri maşinanın Rasuljon yoldaşının özü başkarganını tergovchilarga aytıp koygan. Şundan sonra başlıkını işten alışkan eken dedi militsiya xodimi. Oltiariq tumani içki işler bölümünün ismi sir kalışını sorgan mulozimi ham yoldaşıp işten alınganını tasdiqladı. Mulozim voqea tafsilotlaridan xabari yo'qligini qo'shimcha qildi. Farg'ona shahar tez tibbiy yordam kasalxonasining o'zini tanishtirmagan shifokorlardan biri bu avtohalokatda jarohatlanganlardan biri jonlantirish bo'limida o'lganligini tasdiqladi. Mo'minov degan odam jonlantirish bo'limida 5 kun yotdi, lekin uning hayotini saqlab qolishning imkoni bo'lmadi. Juda ham kuchli zarbdan bosh qismi umurtqasi va ichki a'zolariga qattiq shikast yetgan edi, dedi shifokor. Farg'ona shahar prokuraturasining o'zini tanishtirmagan mulozimi Rasuljon Yo'ldoshov ustidan jinoyat ishi ochilganini inkor qilmadi. Mulozim Yo'ldoshovning hibsda yoki qamoqda ekanligi to'g'risida axborot bermadi. O'zbekistonda qonunlarni militsiya xodimlarining o'zlari tomonidan buzish holatlari ko'p uchraydi. Hamkasblari tomonidan gunohi kechirilishiga o'rganib qolgan militsiya xodimlarining avtomobilni mast holda boshqarishi odat tusiga kirib qolgani aytiladi. O'zbekistonda ichki ishlar tizimini tubdan isloh qilish jarayoni boshlanishi kutilmoqda. O'zbekiston siyosat. Ta'mir bahona talon-toroj qilingan Xiva xoni saroyi yana restavratsiya qilinadi. Abdulla Iskandar lavhasi. 2012-2016 yillar davomida ta'mir qilinganda yoppasiga talon-toroj qilingan Xivaning Deshonqala majmuidagi Nurullaboy saroyi O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining 19 may kungi qarori bilan qayta rekonstruksiya qilinadigan bo'ldi. Qarorda Xiva xonning yozgi Nurullaboy saroyi yonida 1 yil ichida tantanalar uyi, amfiteatr, galereya va restoranlar barpo qilinishi ta'kidlangan. Nurullaboy saroyining qadimiy eshigi, billur qandillari va lojuvar kaminlari bundan 5 yil oldin boshlangan ta'mir paytida o'marilgani yuzasidan 10 ga yaqin kishi jinoiy javobgarlikka tortilgan. Ozodlik suhbatlashgan san'atshunos va mulozimlar yangi ta'mirdan keyin ham Nurullaboy saroyining yana o'g'rilarga nishon bo'lishidan tashvish bildirishdi. O'zbekistonlik san'atshunos munaqqid Akmal Rizayev Ozodlik bilan suhbatda Xiva Deshonqala majmuasi xususan Nurullaboy saroyini sayyohlik industriyasi ixtiyoriga berish oqibatlaridan ogohlantirdi. Deshonqala bu 18 asr oxirida shakllangan o'ziga xos tarixiy makondir. Bu makon sovet davrida ham deyarli buzilmagan. Nurullaboy saroyi atrofini zamonaviy restoran va kafelar bilan to'ldirib Las-Vegasga aylantirish qarorini noto'g'ri deb bilaman. Shahrisabzda bo'lgani kabi Xivani ham zamonaviy binolar bilan to'ldirish uning tarixiy ahamiyati pasayishiga sabab bo'ladi. UNESCO Shahrisabzni butun jahon merosi ro'yxatidan chiqarmoqchi, deyarli chiqish arafasida turibdi, chunki shaharning tarixiy qiyofasini zamonaviy quruvchilar yo'qqa chiqargan. Xivani ham shunday taqdir kutmasligi kerak, dedi suhbatdosh. Xiva Ichonqala muzey qo'riqxonasi direktori o'rinbosari Rustam Iskandarov ham Ozodlik bilan suhbatda ota-bobolardan meros bo'lgan qadimiy shaharni aslida qanday bo'lsa, shundayligicha kelajak avlodlarga yetkazish mas'uliyatidan so'z ochdi. Aqvo ayna qo'ymadingiz, nima qilmadingiz, somon suvoq qildingiz tashqarisini. Tashqari ko'rinishni buzmadigan nima beramiz ammo? Bizlar uni yiqib solishga hech kimga ruxsat bermaymiz axir. Eskilikni buzmasdan, yangilik kiritmasdan himoya qilish kerak-ku. Çünkü bu savremenli hemen derse az zaman kurulabilirse onun eski nemesi kalmaydı ama da onunla. Eski havlularını, üyelerini eski ahvalda saklaş gerek. Bizden soramayın Nurullaboy'un tamir kılıçkendeki akıbetini gördük, deydi mulozim. Unga ko'ra Xivaning Deshonqala majmuidagi Nurullaboy saroyidagi o'g'irliklar yuzasidan Xorazm viloyati sudida qator mahkamalar o'tgan. Xorazm viloyat prokuraturasidagi qadimiy atqalarni o'g'irlash jinoyatini tafsis qilgan tergovchining ozodlikka aytishicha, Nurullaboy saroyidagi keng ko'lamli o'g'irlik yuzasidan keyingi 2 yil ichida 3 sud jarayoni bo'lgan. 3 jinoiy ish bo'yicha sud bo'lib o'tdi. Aybdorlarga hukm o'qildi. Yetkazilgan zarar aybdorlar tarafdan qoplandi. Xorazmlik mulozimlar yangi ta'mir paytida ham binoda qolgan qadim unsurlarning, osori-atiqalarning yana izsiz g'oyib bo'lishidan xavotir bildirishmoqda. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot.
O'zbekiston Milliy banki UzCard plastik kartalar egalariga Kiwi banki pul o'tkazma tizimi orqali Rossiyadan O'zbekistonga pul jo'natish imkonini beruvchi xizmatni kelasi oydan ishga tushirishini bildirmoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Bank matbuot xizmati mulozimining ozodlikka aytishicha, ushbu xizmat Rossiyada ishlayotgan va ishlab topgan pullarni o'z yurtiga yubormoqchi bo'lgan o'zbekistonliklar uchun mo'ljallangandir. Masalan, u yerda kursi bor, spesialni kursda exchange qiladida, masalan, sizga jo'natadi. 40 ming rublni kursi bo'yicha yuboradi. Shu yetti qancha dollar bo'lsa, dollarga tushadi. Shunday holatda beriladi. Mustaqil ekspertlar esa O'zbekiston Milliy banki amalga oshiracak bu loyiha Toshkent hukumatining Rossiyada ishlovchi o'zbek muhojirlari mablag'larini soliqqa tortish urinishi deya ta'riflamoqdalar. Ferganaru agentligi rahbari Daniel Kislov ozodlik bilan suhbatda muhojirlar jo'natayotgan mablag'larni soliqqa tortish yo'llaridan biri UzCard Kiwi xizmati bo'lishi mumkinligini aytadi. Когда люди переводят по системе моментальных денежных переводов «Золотая корона», «Юнистрим», Россиядан узбек мехнат мухожирлари «Золотая корона», «Юнистрим», «Вестерн Юнион» кеби пул өткізіш тізімлары аркалы хар елі миллионлаб доллар Өзбекистонге юборады. Бу жонатмалар жисмони шахсан жисмони шахски юборылген пул сфатада малекеланады ва бу пулларни солыкка тортыш анча қиын. Chunki bu pul Rossiyada ishlab topilgan pul ekanini isbotlash qiyin, chunki yuboruvchi uni sovg'a yoki biznesga aloqasi yo'q pul deb yozib yuboradi. Agar bank orqali yuborsa, sal murakkabroq bo'ladi bu yerda, chunki bankda pulni manbasi, qayerda va qachon qo'ygani haqidagi ma'lumot doim turadi. Agar kattaroq mablag' bo'lsa, bu pul qayerdan ekani albatta so'raladi. Ya'ni bank hisobi orqali o'tkazilgan pulni soliqqa tortish osonroq bo'ladi, deydi Daniel Kislov. Lekin O'zbekiston Milliy banki matbuot xizmati mulozimi bu iddaolarni rad etdi. Har xil gaplar bo'ladi, Facebookda yozadi, unda yozadi, kiritadi, bo'ladi, unaqa. Siz agar shu produktdan foydalanadigan bo'lsangiz, bu biz uni o'rganganmiz, bozorni, hamma joyini o'rganib, yo'q bo'lgan produkt, yangi produkt-da. Ali hech bank qilmagan, biz qildik buni. Mana bitta kashkangizda ham so'm ham valyutada shotingiz bo'ladi. I kerak bo'lsa uni ertaga xohlang naqd qilib oling, xohlang biznesni yana yo'lga qo'yapmiz, ishlatish yo'llari masalan bilet, boshqa mashinalar sotib olishni kiritmoqchimizda dalishim. Rasmiy Markaziy bank ma'lumotiga ko'ra, O'zbekistonga pul jo'natmalari miqdori 2016 yilda 2 milliard 741 million dollarni tashkil etgan va mehnat muhojirlari pul jo'natish bo'yicha MDH davlatlari orasida birinchi bo'lgan. O'tkazmalar haqidagi ma'lumot Rossiyadagi pul o'tkazish tizimlari axborotiga tayanilgan. Mustaqil tahlilchilar fikricha, aynan mehnat muhojirlari oilalariga yuborayotgan pul jo'natmalari O'zbekiston iqtisodini defoltdan qutqarmoqda va jamiyatdagi taranglikni yumshatuvchi omil bo'lib xizmat qilmoqda. BMT hisob-kitoblariga ko'ra, mehnat muhojirlari chetdan yuborayotgan mablag'lar O'zbekiston yalpi ichki mahsulotining qariyb 10%ini tashkil etadi. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Muborak Ramazon oyi kirib kelishi bilan Afg'oniston bozorlarida oziq-ovqatlar mahsuloti narx-navolari oshgan. Men olim ko'hkan bu haqda poytaxt Kobuldan lavha tayyorladim. Kobul bozorlariga kelgan xaridorlardan biri Ahmadullo, Muborak Ramazon oyi kirib kelishi arafasida oziq-ovqatlar mahsulotlari narxi oshganiga ishora qilib, Ramazon oyidan 3 kun o'tishi bilan mazkur mahsulotlar narxi oshgan sari oshib borayotganini ma'lum qildi. U misol olarak bir karton qaymoq narxi Ramazon oyidan oldin 1200 afg'oni yo 18 dollar edi, ammo hozirgi kunda 2000 afg'onidan oshgan dedi. Poytaxt Kobulda istiqomat qiladigan o'zbeklardan Asadullo Nadim Muborak Ramazon oyida Kobul shahrida oziq-ovqatlar mahsuloti narxi oshganini tasdiqlab, bunga musulmonlarning insofsizligi sabab ekanini ma'lum qildi. U Afg'onistonda aholining daromadi miqdori o'ta oz deydi. Muborak Ramazon oyida xonadonlar xarajati oshadi. Musulmonlar ushbu muborak oyida insofli bo'lib, oziq-ovqatlar mahsuloti narxini kamaytirib sotishlari lozimligini tilga oldi. Janob Nadim. Har yilki Afg'onistonga ro'za oyi keladi, shu narx-navola yuqori ketadi. Buni yagona dalili buki, Afg'onistonga munosabat jamiya islomi bir. Shu 40 yil, 50 yilda oxirga islomdan istifoda siyosiy bo'lgan. Faqat bu bir narsani ko'rsatadiki, islom Afg'onistonga zaif bo'lgan axloqli yozdi. Suhbatdosh so'nggi yillar davomida Afg'onistonda musulmonlar islom dini buyruqlari va axloqiyotiga kamroq baho berayotganliklarini bildirib, bu masalani insonlarning kundalik hayotiga ta'sir o'tkazmoqda dedi.
Kobullik dukondorlardan bosh qabiri Nurmuhammad, chakana sotuvchilar bozorlarda oziq-ovqatlar mahsuloti narxining oshishiga daxldor emasligini ta'kidlab, oziq-ovqatlar mahsuloti savdosi bilan shug'ullanadigan yirik shirkatlarni ushbu mahsulotlar narxining oshishiga qo'li borligini bildirdi. Dukondorlar g'araz nazarda, shirkatlar qimmatda bo'lmay beras, Qodir Moy muborak Ramazon. Kobul shahri hokimligi mulozimlari poytaxt bozorlarida oziq-ovqatlar mahsuloti narxi oshishining oldini olish uchun zaruriy choralar ko'rayotganliklarini aytadilar. Ozodlikni eshityapsiz? O'zbekiston va jahon yangiliklarini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun. Ozodlikdasiz dasturimiz davomida. O'zbekistonda ko'zi ojizlar jamiyatiga qarashli yagona bosmaxona militsionerlarga berildi. Sandiqni kirib kelishdi, 543 sonli shahar hokimining qarorini ko'rsatishdi. Politsiya idorasida 13 qovurg'asi sindirilgan o'zbekistonlik marhum muhojir hayotini sud 200 mingga baholadi. И экспертиза судебно-медицинская показала, что Фарух Урозов ему было нанесено 75 ударов. Samarqandlik 47 yashar hamshira unga yoshingiz katta deb ish berishmayotganini iddao qilmoqda. Nimadiki, kollej bitiruvchilarni ish bilan ta'minlaymiz. Siz yoshingizga to'g'ri kelmaydi. Bu Ozodlik radiosi to'lqinlarimizda qoling. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini begim kunlarda Ozod nazarda tinglang. Ozod nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon, bugun Toshkentdan Sharof Ubaydullayev. Sharof aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bugun bir necha soat oldin Fayzulla Mullajonovni dafn marosimida ishtirok etganingizni boya suhbatni uyushtirish asnosida bildim. Marhamat qilib, oldin dafn marosimi to'g'risida aytib bersangiz, keyin boshqa masalalarga o'tamiz. O'zbek hukumat arboblaridan judayam mashhur, judayam chuqur yulduzotga, judayam katta ta'sir doirasiga ega bo'lgan, pul kredit siyosatini rahbarlaridan biri bo'lgan O'zbekiston Markaziy bankini boshqaruvchisi Fayzulla Mullajonov 26 yillik bank saltanatini bugun Allohga topshirib, Allohning uyiga ravona bo'ldilar. Kecha kechqurun yurak xurujidan qazo qilgan ekanlar. Bugun Toshkent shahrining Mirzo Ulug' tumanidagi Yalang'och qabristoniga bugun kishini kunduz tushlik paytida dafn etildi. Domla, Yalang'och qabristoni Mirzo Ulug'bekdami? Sergelida deyishdi. Ha, Mirzo Ulug'bek tumanini hududiga kiradi. Yalang'och juda katta, o'shaligi Toshkent shahrini Chirchiq tomonga chiqib ketadigan yo'l ustida juda katta, juda eski, juda qadimiy qabristonlardan bu yerga ilgari ham bir qancha o'sha fanlar akademiyasiga taalluqli bo'lgan Mirzo Ulug'bek rayonida, masalan, aytaylik, marhumlarni o'sha yerga dafn etgan marosimlarda men qatnashgan edim. U yerda sobiq sog'liqni saqlash ministri Oribdi Sufog'ul Oribdi qabrini bugun ziyorat qildik va boshqa juda ko'p qabrlar. Aytish mumkinki, juda katta, ulkan, qadimiy qabriston. Lekin qabristonda men birinchi marta ko'rishim, bank rahbarini ham oxir Yalang'och qabristoniga qo'yar ekan bizda degan shivir-shivir gaplar. Sharof aka, labbay. Bu marhum darajasidagi odamlar odatda Chig'atoyga qo'yilgich edi. Qandaydir bir boisi bormi? Sarvar Bekjon, ilgari albatta rahbar odam, hukumat odami Chig'atoyga qo'yilar edi. Endi hozir Chig'atoy albatta agar juda katta bir haligi davlat masalan ahamiyatida balki qo'yilishi mumkin. Lekin hozir ko'p odamlar o'zini tumanida, o'ziga yaqin joyda, o'zini ziyoratiga borda kelishga qulay joyga qo'yyapti. Endi Chig'atoyda ilgarigiligi hukumat darajasidagi ahamiyati ham ma'lum darajada ancha susaygan. Albatta qabriston odamzotni o'z uyiga yaqin bo'lganiga nima yetsin? Nima yetsin? Tushunarli. Boya bir ko'zim tushib qoldi, dafn marosimida prezidentni o'zi ishtirok etibdi degan yozuvga. Endi qanchalik rost, qanchalik yolg'on, siz dafn marosimida shaxsan o'zingiz ishtirok etibsiz. Shundoq bo'ldimi, yo'qmi? Yo'q, men uni masalan aytaylik, payqaganim yo'q. Odam albatta juda mo'l bo'ldi, ko'l bo'ldi. Lekin men bunday nimani eshitganim yo'q.
Endi odam tumanat bo'ldi. Agar bir sirli ravishda kelib ketilgan bo'lmasa, men o'ylayman, keyingi 10 kundan beri hali uyiga ham borgan yo'q prezident. Yarim haftadan ko'proq Xitoyda bo'ldilar. 15-kunchi kun kechqurun Xitoydan qaytib kelib, tongda Sirdaryo viloyatini boshidan oxirigacha aylanib chiqdilar va kechqurun 1000 kishilik majlis o'tkazdilar Guliston shahrida. Ertasiga ertalab Turkmanistonda Ashxobod shahrida paydo bo'ldilar. U yerdagi shartnomalarning ahamiyatini men aytib o'tirmayman. O'zbekiston birinchi marta tarixda Kaspiyga yo'l ochildi. Buni ahamiyatini hali asrlar davomida o'zbek xalqi, o'zbek tarixchilari aytsa kerak. U yerda ham uyiga qaytgan yo'q. 2 kundan keyin 19-chi kuni qarab turibsizki, prezidentimiz Saudiya Arabistoni podshohi bilan quchoqlashib va birozdan keyin Amerika prezidenti Tramp bilan klub salomlashib suratga tushdilar. Endi bu alohida mavzu. Fazlulla Mullajonovga keyinroq navbat kelsa kerak. Ha, bu alohida mavzu. Keling, Fazlulla Mullajonovga qaytaylik. O'sha taomildagi an'anaviy savol. Qanday odam edi Fazlulla Mullajonov? Qanday odam edi dedingizmi? Endi albatta, bizning musulmon odatimizga ko'ra marhum odam hech shubhasiz yaxshi odam deb ta'riflanishi bu shart. Odam sifatida Mullajonov juda haqiqiy yaxshi odam bo'lgan. Odam sifatida hamma yaxshi odamga xos tabiatlar, fazilatlar hammasi Fazlulla Mullajonovga munosib edi. Juda tarbiyalik, juda odobli, juda katta mavqesini ushlab tura oladigan, aytaylik, nihoyat darajada jismiga monand salobatli odam edi. Salomaligiz bo'lgandi? Yo, men endi juda yaxshi taniganman. Sabab O'rta Mullajonov Sirdaryo viloyatini bank boshqaruvchisi bo'lganlar. Qariyb bir aytaylik, bu bir hali 30 yoshga yetmasdan ana o'sha Sirdaryo bankida Hamidullaka degan Toshkentdan borgan juda bir ajoyib katta inson bu kishini tarbiyalab o'zini o'rniga qo'yib kelgan. Mana bir qanday odam edi dedingiz. Umrini oxirigacha Hamidullakani Mullajonov boshiga qo'yib yurdi. Toshkentda eng katta banklarda katta hurmatga sazovor ustozini biron kun biron joyda esdan chiqargan yo'q. Endi bu bir tomoni. Ikkinchi tomoni endi mana ma'lum darajada Sirdaryoliman. Sirdaryo xatigasida ishlaganimda u kishi bankni boshlig'i edi. Keyin aytaylik, ma'lum davrlarda men keyin u kishi, masalan, men u kishi O'zbekiston bankiga boshliq bo'lib kelganda men O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy komiteti birinchi kotibi Islom Karimovni matbuot kotibi. Shuning uchun endi men u kishi kirgan, chiqqan, kelgan, ketganlarni hammasini yaxshi bilaman. Keyinchalik men prezident apparatida ishlagan paytimda ham bu kishi. Endi men bitta mana bugun aytaylik, qazo kunlarida u kishi chin dunyoga, biz yolg'on dunyoga ketgan bir qolgan paytimizda mani o'zim ham Sovet O'zbekistoni gazetasiga bosh muharriri borganimda tabriklagani kelib, endi men bugun aytmasam qandaydir zimmamda qoladi. Juda katta pul kreditiga qo'l qo'yib berdilar. Juda katta pul krediti, men uni aytolmayman. Juda pul krediti, men u pulga gazetalar sinib, gazetalar tulab turgan paytida O'zbekiston ovozi gazetasi qoshida Osiyo bozori degan juda katta tijorat gazetasi ochdim va ilgari aytaylik, odamlarni oyligi nihoyat darajada past bo'lsa, 3 barobardan odamlar oylik ola boshladi va shunga yarasha matbuot rivojiga ham kishi juda katta yordam bergan va ma'lum paytdan keyin bu pulni ana O'zbek bankining qudratini u kishi kechib yubordi. Bankni matbuotga qilgan yordami dedilar deb kechib yubordilar. Endi men buni albatta qistamga olganim yo'q yoki o'zimni ixtiyorimga olganim yo'q. Vaqti kelganda O'zbekiston matbuotiga mana shunday otalik qilgan odam. Sharof aka, Fazlulla Mullajonov qanday odam edi degan savolga javob berdingiz. Endi Fazlulla Mullajonov qanday bankir edi degan savolni mayli sizga bermaysiz, moliyachi emassiz. Keling, boshqa savol beray. Fazlulla Mullajonov Karimovni komandasida uzoq yillar ishlagan arboblardan biri. O'sha Karimovchilar avlodini bir vakili. Hali ko'pmi Karimovchilar avlodidan vakillari? Endi mana shu savolingizga men hozir o'ylab turdim. Bu avlod ham tugab tamom bo'ldi desak bo'ladi. Agar nomlar kerak bo'lsa aytaman, bular qoldi, lekin albatta hali qudratli postlarda turganlari bor. Bular endi aytish mumkin shu kecha kunduzda oxirgi namoyandalaridan O'rtoq Inoyatov, Rustam Inoyatov, bu kishi Milliy xavfsizlik qo'mitasi rahbar, O'rtoq Botir Parfiyev, bu kishi Soliq qo'mitasida rahbar,
Lekin yana bu kişiga yaqinroq keladigan nima aytishim mumkin, Zilimxon Aydarov, prezidentni ish boshqaruvchisi, yana aytishim mumkin O'rtaqob Salomov Mirzo Ulug'bek aka. Bu kishilar bir katta qismi, masalan aytaylik, bir qismi oligarxlarning bir qismi O'rtoq Mullajonovning qudalari. Mana bu yerdan 3 kishi aynan bizning Sirdaryomizdan, biz ham shaharlarimiz deymiz, O'rtoq Mullajonov, Abdusalomov va Zilimxon Aydarov. Assalom Mirzo Ulug' bu saylov komissiyasining raisi. Lekin mana ayrim e'tirozlarim bor bu qudalarda ayrimlariga. Saylov komissiyasini kulgili holatga tushirdi Mirzo Ulug' Abdusalomov. O'ynadi. Bir qancha haligilarda oxirida o'ynadi. Endi mana prezident Karimovning komandasidan aytdim. Inoyatov, Parpiyev, Abdusalomov va juda katta bir oligarx Mirabror Usmonov. Bundan kichiroq oligarxlardan ham aytaylik yana bir qismlari bor. Lekin yiriklaridan o'ta Haydarov, Zilimxon Haydarov 5-6 kishi hali bu orbitada aylanib turibdi. Ichidan lekin parokanda ketib bo'lgan, men uni yana aniq aytishim mumkin. Publitsist Sharof Ubaydullayevning ozod nazarini tingladingiz. Suhbatning to'la versiyasini ozodlik.org saytida tinglashingiz mumkin. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini begim kunlarda ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi. Inson huquqlari. O'zbekiston ko'zi ojizlarga qarashli yagona bosmaxona melisalarga berildi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. Toshkent shahar hokimi Rahmonbek Usmonov 3 may kuni imzolagan 543 qaror asosida Shayxon Tohir tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari 20 may kuni qarib kuch vositasida Respublika ko'zi ojizlar jamiyatining mazkur tuman hududidagi bosmaxonasi binosining bir qismini egalladi. Poytaxt hokimi qarorida yozilishicha binoning bosmaxona balansidan ichki ishlar tizimiga o'tkazilishiga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining 1 may kungi murojaati asos bo'lgan. Bu murojaatda esa Toshkent shahrida jamoat tartibini saqlash, xavfsizlikni ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurash ishlarini yanada samarali tashkil etish maqsadida tuman ichki ishlar bo'limlari huzurida shahar ichki ishlar bo'limlarini tashkil etish va ularga bino ajratish so'ralgan. Hokim Usmonov qarorining ozodlikka yetib kelgan nusxasiga ko'ra, shu maqsadda poytaxtning barcha tumanidagi 10 bino bitta qaror bilan oldingi egalari ixtiyoridan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi balansiga o'tkazilgan va ular orasida ko'zi ojizlar jamiyati ixtiyoridagi maxsus bosmaxona ham bor. Shayxon Tohir tumani O'zgarish ko'chasi, Kerkitor ko'chasi 32 uyda joylashgan bosmaxona binosiga 20 may kuni hokim qarori bilan kelgan militsiya xodimlari, uning bosh muharriri Rixsvoy Abbosxonovning ozodlikka aytishicha, bu binoni qonuniy ijaraga olib ishlayotgan xususiy tadbirkor ustiga qarashli asbob uskunalarni ko'chaga chiqarib, birinchi qavatdagi 8 xonani egallagan. Shanba kuni kirib kelishdi, 543 sonli shahar hokimining qarorini ko'rsatishdi. Shuni ko'rsatib olib kelib, shanba kuni o'zida yo, mana bizani qaror endi hududda bizaga hozir mana bu binolarni bo'shatib berasizlar deb ichkarida tadbirkorlar ish yuritayotgan holatini o'zida, ularni ham ichki ishlar xodimlarining nazoratida bosim ostida ularni bo'shattirishdi tadbirkorlardan. Hokimning qarorida bu yuridik adresi o'zi turibdi xolos. Bitta qismi deyilmagan. Agar qarordan kelib chiqadigan bo'lsak, hozir ularni hududida biz o'tirgan bo'lib qoldik-da. Deydi Abbosxonov 22 may kuni ozodlik bilan suhbatdan. Nega aynan Brail yozuvida kitob jurnal chiqaruvchi O'zbekistondagi asosiy bosmaxona binosining Toshkent militsiyasiga olib berishga qaror qilinganiga oid poytaxt hokimligidan aniq izoh olishning imkoni bo'lmadi. Hokimlikning yuridik masalalar bo'yicha mutaxassisi aynan qaysi bino va hududning Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi balansiga o'tkazilishi haqida har bir tuman hokimligi qaror chiqargani va shu qaror asosida shahar hokimi Usmonov 543 sonli qarorini chiqargan. Yana bildirdi. Shayxon Tohir tuman hokimligining ozodlik suhbatlashgan mulozimi esa bosmaxona binosining ichki ishlar boshqarmasi balansiga o'tkazilganini tasdiqlay turib, bu harakat yuzasidan prezident portaliga shikoyat tushganini ham e'tirof etdi. Hozir portaldan kelgan so'rovga javob tayyorlanyapti. Matbuotga ham yozma murojaat bo'lsa, qonunda belgilangan tarzda javob beramiz. Bu binoning nega bosmaxonadan olingani va uning bosmaxonaga qaytarilish-qaytarilmasligi masalasida faqat tuman hokimi qaror beradi, dedi Shayxon Tohir tuman hokimligi mulozimi. Ozodlik radiosi. Inson taqdiri.
Rossiya poytaxtining Zamoskvoriyskiy tuman sudi 18-may kungi qarori bilan Solnechnogorsk tuman politsiya bo'limida kaltaklab o'ldirilgan tojikistonlik Farrux O'rozovning tavallatchasi Ilhom Alixonovga 200 ming rubllik tovon puli to'lash to'g'risida qaror chiqardi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Umidbek. Sudning bu qaroriga izoh bergan qiynoqlarga qarshi qo'mita yuristi Dmitriy Piskunov Ilhom Alixonov va uning yaqinlari manfaatlarini sudda himoya qilganini ozodlikka gapirib berdi. Судьёй Неля Рубцовой, она приняла вот это вот решение взыскать 200 тысяч рублей с МВД Российской Федерации. Судья Нелли Рубцова мухаджирнинг ўлими учун Россия ички ишлар вазирлигидан 200 000 рубль талаб қилишга қарор чиқарди. Марҳум Фарруғ Ўрозовнинг бошқа яқинлари борлиги сабабли суд товон ҳақини биз сўрагандан 6%-нигина беришга ҳақли деб топди. Ваҳоланки биз 3 миллион рубль сўраган эдик, деди адвокат Пискунов. Himoyachi tojikistonlik Farrux O'rozovning politsiya bo'limida o'ldirilishi bilan bog'liq vaziyat 2014-yilning 18-sentyabrga o'tar kechasi sodir bo'lganini gapirib berdi. Politsiya O'rozovni 6 yashar qizchaga nisbatan jinsiy zo'ravonlik harakatlarini amalga oshirganlikda gumonladi, deya davom etadi Dmitriy Piskunov. Домой к ним приехали сотрудники патрульно-постовой службы и доставили сначала Фаруха Урозова в отделение полиции. O'sha kuni kechqurun ular yashayotgan kvartiraga patrul post xizmati xodimlari kelib, Solnechnogorsk tuman politsiya bo'limiga Farruxni olib ketishadi. Politsiya bo'limiga keltirilgan O'rozovni darhol jinoyat qidiruv bo'limi kabinetlaridan birida kaltaklashga tushishgan. Natijada o'sha kuni Farrux kechasi jon taslim qildi. Bilishimcha, politsiya xodimlari uning qovurg'asini shunday sindirishganki, u nafas ola olmasdan o'lgan. Farruxning kaltaklanishiga uning ukasi Ilhom guvoh bo'lgan. Baqiriq ovozlarini eshitib Ilhom kabinetlardan biriga kirib qoladi va u yerda yarim yalang'och holatda yerda kishanlanib, qonga belanib yotgan Farruxni ko'rib qoladi. Ukasiga men boshqa chiday olmayman deyishga ulgurgan dedi himoyachi. Sud tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra muhojir Farrux O'rozovning tanasiga kamida 75 marotaba qattiq zarba berilgan. U 13 qovurg'asi sinishi oqibatida jon taslim qilgan. Ilhom Alixonov ozodlikka Farruxning 2 marta qamalgan ayol shikoyati asosida qo'lga olinganini ozodlikka gapirib bergan edi. Tojikistonning Farxor tumanidan bo'lgan Farrux O'rozovning katta o'g'li 6-sinfda o'qiydi. Qolgan 3 qizi esa hali maktab yoshiga ham yetmagan. U Farrux ota-onasining ham yagona boquvchisi bo'lgan va ular Rossiya Ichki ishlar vazirligidan moddiy kompensatsiya talab qilishga haqli ekanini gapirdi. Разумеется, мы будем обжаловать это решение Замоскворецкого суда, потому что Biz Замоскворецкий tuman sudi qarori ustidan shikoyat yozamiz, chunki 200 000 rubllik tovon puli uning yaqinlariga yetkazilgan ma'naviy zararni hech qanaqasiga qoplamaydi. Bizning apellyatsiya arizamiz qondirilmasa, biz inson haqlari bo'yicha Yevropa sudiga murojaat qilamiz, dedi qiynoqlarga qarshi qo'mita vakili Dmitriy Piskunov. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. WhatsApp, Telegram, Viber, Imo'ga bog'laning. Plus +420 724 971 539 +420 602 612 713. Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420 724 971 539 420 602 612 713. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanidan bog'langan 47 yashar hamshira Dilfuza Abdurahimova bir necha yildan beri ishsiz qolayotgani aksar hollarda unga yoshi katta deb ish berishmayotganini iddao qilmoqda. Ozodlik bilan suhbatda Abdurahimova hozir aksar tibbiyot muassasalari va boshqa byudjet tashkilotlari hokimiyatning kollejlarni yakunlab kelayotgan yoshlarni ishga joylashtirish bo'yicha topshirig'ini bajarmoqda. Hozir Dilfuza Abdurahimova bilan suhbatni tinglang. Ma'lumotim o'rta maxsus. Kimsiz? Xo'p, o'rta maxsus tikuvchimisiz? Hamshiraman. Ishlaganmisiz hamshira bo'lib? Ha, ishlaganman. Hamshira bo'lib ishlaganman. Necha yil ishlagansiz? Bo'lsa 5 yil, 6 yilgina ishlaganman. Hayot tashvishlari bilan qiynalib, Rossiyaga ishga ketib qolib, shu bilan ishdan chiqib ketganman. Qaytib kelganimdan keyin shu yoqqa yana qaytib ishga olishmagan. Qayerga borsangiz kollej o'quvchilar deydi. A bizaga o'xshagan, misol uchun oilani hali tebratish kerak, farzandni uyli joyli qilish kerak. Bizaga kelib qayerga boradi? Ishga yaroqli odamlarni ham ishga olish kerak-ku, yo'q deydi. Yoshingiz qancha? Yo'q, yo'q, olmaymiz deydi. Sizni yoshingiz ro'kach qilishadimi ishga olmaslik uchun? Shunaqa qilishadi-ha? Konkret qaysi tashkilotda aytgan? Mana menga politsiya borganda
Nechta kirgansiz endi endi? Omanman ishga. 47 yoshdagi mutaxassisligi bo'lgan, qo'lida diplomi bo'lgan hamshirani ham yosh katta deb ishga olishmayaptimi? Olishmayaptimi? Chunki pensiya yoshigacha ishlay deb ana qiluvdimni olmadi. Yo'q dedi, o'zimizda ishchi to'lib ketgan kollej bitiruvchilar bo'lamiz dedi. Abdul Qodir bilan uchrashdim. Kollej bitiruvchilarni ish bilan ta'minlaymiz. Siz yoshingizga to'g'ri kelmaydi, bizga to'g'ri kelmaysiz dedi. Hokimiyatga bormadingizmi arz qilib? Hokimiyatga borsam, ish bilan ta'minlashga boring dedi. Ish bilan ta'minlashga borsam, edi hammasi oliy o'quvni bitirganlar olamiz dedi. Qo'lingga qog'oz tutasiz, mana o'zingizga kerakli bo'lgan vakansiyani topib oling dedi. Hatto mana o'zimni mayli iqtidorimdan kelib chiqib, nima ish qilaman desam, men qilayotgan ish o'zi yo'q edi. Sizga taklif qilingan ro'yxatda qanday ishlar bor? Men qo'limga berishgan qog'ozga oliy anulardan tashqari maktabga qarovullik bo'ladi. Biror yerga bir uborsizsami, nersami, supuruvchimi, idishtovoq yuvuvchimi, mana shunaqa bo'lsa ham boraveradi, bunaqa narsa bo'lmaydi. Qarovul bo'ladi, suvchi bo'ladi, keyin erkaklarni ishi bo'ladida. Endi ayollarga qilinayotgan misol uchun bir to'quvchilikmi, yo bir boshqa nersami, birorta fabrika tikuvchilikmi, mana shunaqa narsalar umuman yo'q. Mehnat birjasi ayollarga misol uchun birorta bir ish taklif qilisholmaydi, oliy ma'lumot bo'lishi kerak, undan boshqa ishlar yo'q ayollar uchun. Bizim qo'qlardik, mana ishlashdi, oila tebratishdi, qolgan bu farzandlarimiz uyli joyli qilishga ana qilishdi, to'y to'y qilishdi. Hozir o'zi bo'lmaydi to'y qilishdi ham. Bitta qizim bo'lsa ham shuni o'ylayman, o'zim hali bir uy joyim yo'q, nersam yo'q. Bo'lsa qizimni ham bu yetib qolgan, lekin o'zim mana bunday sarson bo'lib yuribman. Ishim yo'q, joyim yo'q. Pastdarg'om tumanidan bog'langan 47 yashar hamshira Dilfuza Abdurahimova bilan suhbatni eshitdingiz. Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalash uchun berilgan bir imkoniyatdir. Ozod mikrofon ruknida berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas. Ozodlikka ijtimoiy tarmoqlardan kelayotgan foto, audio va video murojaatlar sizdan Telegram jonli blogiga jamlanmoqda. Ozodlik mobil saytidagi bu murojaatlardan ba'zilari bilan mikrofon oldida men Aziz Nur. Assalomu alaykum. Namangan viloyatidan Ozodlikka maktub yollagan tinglovchi, Kosonsoy tuman bozoridagi do'kondorlar ulpon topshirishga majburlanayotganidan shikoyat qildi. Mushtarining maktubidan iqtibos. Namangan viloyati Kosonsoy tumanidagi bozoridan yozmoqdaman. Kosonsoy tumanining hokimi majlisda har kimdan ikkita banka kraska, bitta shotka va bitta latta olib kelishini aytdi. O'zbekiston jamg'armasida pul yo'q, o'zingizlar qilinglar deb aytdi. Hokim kim bermasa bozorga chiqmaydi deydi. Biz 600 ming so'm soliq to'laymiz har oy. Kuniga 6 ming so'mdan bozor komga yig'ib beramiz, deydi Ozodlikka yozgan tinglovchi. Shuningdek, mushtari har bir do'kondordan bir qop sement talab qilinayotganini alohida ta'kidladi. Jizzax shahridan Ozodlikka maktub yollagan yana bir tinglovchi, Barkamol avlod 2017 musobaqasiga jiddiy tayyorgarlik ko'rilayotganini va shu tariqada obodonlashtirish ishlari olib borilayotganini xabar qildi. Biroq mushtarining maktubida ta'kidlangan bir hodisa tahririyatimizning e'tiborini tortdi. Barkamol avlod 2017 tadbiriga tayyorgarlik jarayonida ko'chadagi qurib qolgan archalarga yashil rangli bo'yoq sepilmoqda. Mushtari aynan shu harakatlarni aks etgan fotosuratni o'z maktubiga ilova qilgan. Mushtarining maktubidan iqtibos. Men Jizzax shahridanman. Biz bugun ajoyib hodisa guvohi bo'ldik. Siz bilan buni baham ko'rishni istadik. Jizzax shahrining markaziy stadionida bo'lib o'tadigan Barkamol avlod 2017 tadbiriga kollej, litsey va institut talabalari bir oy oldin tayyorgarlik ko'rishni boshlab yuborgan. Shaharda tozalash ishlari haligacha davom etmoqda. Hatto archalarga yashil rangli bo'yoq sepishmoqda, dedi tinglovchi. Barkamol avlod 2017 tadbiriga oid xabarlar Ozodlikka kelishda davom etmoqda. Agar siz ham bu tadbirga oid ma'lumotga ega bo'lsangiz, uni Ozodlik bilan o'rtoqlashing. Muhim eslatma. Sizdan Telegram loyihasida beriladigan ma'lumotlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. O'zbekiston kichik biznes. Surxondaryo viloyatining Denov tumanida joylashgan Habib bozori yonib ketishi ortidan bozorda ishlagan jami 3000 ga yaqin odam ishsiz qoldi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Ozodlikka bozordagi do'kondorlar ma'lum qilgan bu xabarni bozor ma'muriyati xodimi ham tasdiqladi.
19-may o'tar kechasi bozorning butunlay yonib ketishi oqibatida Ozodlikning Denov markaziy shifoxonasidagi manbasiga ko'ra jami 21 kishi yengil jarohat olgan. Denov tuman huquq-tartibot organlaridagi manbaning Ozodlikka aytishicha, Surxondaryo viloyati markazi Termizdan kelgan mutaxassislar kiyim-kechak bozorida yong'in elektr simlarining qisqa tutashuvi oqibatida kelib chiqqanini aniqlaganlar. Ozodlik mobil muxbirlarining 22-may tushligacha bergan ma'lumotiga ko'ra, butkul yaroqsiz holga kelgan bozor ichida tozalash ishlari olib borilmoqda. Bozorga boradigan yo'l bozordan 200-300 metr uzoqlikda beton bordyur bilan berkitib qo'yilgan. Havo juda ham issiq bo'lgani uchun hech kim bozor tomonga borayotgani yo'q, dedi bozorda savdo qiluvchi denovliklardan biri. Uning qo'shimcha qilishicha, bozorda ishlagan 1200 ga yaqin do'kondor dohil jami 3000 odam ishsiz qolgan. Bozorda 3000 ga yaqin odam ishlardi, ulardan 1200 ga yaqini do'kondor edi. Ularning bari ishsiz qoldi. Ko'pchilikning kayfiyati tushib ketgan, dedi u. 3000 ga yaqin odamning ishsiz qolganini tasdiqlagan Habib bozori ma'muriyatining xodimi, Surxondaryo viloyati hokimi bozorni qayta tiklashda do'kondorlarga yordam berishga va'da qilganini aytdi. Yong'indan bir kun o'tib viloyat hokimi kelib majlis o'tkazdi. Do'kondorlarga do'konlarini qayta tiklab olishlari uchun bankdan foizsiz pul olib berishga harakat qilishini aytdi. Hozir bozor tozalansin, keyin ma'lum bo'ladi kimga qanday yordam kerak bo'lishi, dedi bozor ma'muriyatining xodimi. Yong'in ortidan Denov ahli orasida talafotlar haqida turli mish-mishlar tarqalgan. Ammo Ozodlikning Denov markaziy shifoxonasidagi manbasi yong'inda hech kim halok bo'lmaganini ma'lum qildi. Uning aytishicha, 19-mayga o'tar kechasi yong'indan yordam so'rab jami 21 kishi shifoxonaga murojaat qilgan. Hammasi bo'lib 21 kishi shifoxonaga keltirildi. Ularning hammasi bozorda savdo qilgan odamlardi. Ularning 8tasi o'z do'konlaridagi tovarlar yonib ketgani uchun qon bosimi ko'tarilgan. Yana 13tasi do'kondagi tovarlarni saqlab qolishga uringan paytda oyoq va qo'llari paylari kesilgan, dedi shifokor. Ozodlik xabar tafsilotini o'rganishda davom etmoqda. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Afg'onistonlik o'zbek gilamfurushlar mamlakatda gilam bozori kasod bo'lgani borasida shikoyat qiladilar. Tafsilotlar bilan men Olim Ko'hkan Kobuldan tanishtiraman. Afg'onistonda gilamning bir turi qolin deb ataladi. Uzoq davrlardan beri mamlakat o'zbeklari xonadonlarida gilam to'qiladi. Mazkur xonadonlarning ma'lum qismi gilam to'qish bilan ro'zg'or tebratib keladilar. Afg'onistonlik chevar o'zbek ayollar qo'lida to'qilgan gilamlar tufayli mamlakatning gilam mahsuloti dunyo bozorlarida o'ziga xos o'rin egallab kelgan. Keyingi paytlarda mamlakatda ishlab chiqiladigan gilamlar mahsuloti bozori kasod bo'lgani aytiladi. Afg'onistonning shimoliy viloyatlaridan Faryob markazi Maymana shahrida gilam sotadigan mahalliy do'kondorlardan biri Aziz Ahmad so'nggi oylar davomida mamlakat ichkarisida to'qiladigan gilamlar o'ta kam sotilayotganini aytadi. Unga ko'ra, gilam bozori kasod bo'lgani bois, mahalliy o'zbeklar xonadonlarida to'qiladigan gilam mahsulotlari ozaygan. Ayni holda u, Afg'onistonning gilam bozorlarida chet eldan import etiladigan gilamlar do'konlari soni kun sayin ortib borayotganini ma'lum qildi. Ne xaridor bor, ne purishanda bor, ne olamiz, ne sotamiz, shunda to'xtalmayapti. Xaridor yo'q, biz ham ola olmaymiz, olsak qo'limizga qoladi, o'shaning uchun shunda kam olib kamroq sotamiz. Shuncha vaqt bo'lib foyda qilmaydi, o'shaning uchun to'qmaydi. Mana bizda 4 oy, 5 oy bir tani sota olmaymiz, otimiz do'kondor. Foryoblik gilam furushlardan boshqa biri Qudratullohga qaraganda, chet el, ayniqsa Erondan arzon narxda import etiladigan gilamlar mahalliy gilamlar bozorini kasod qilgan. Uning ta'kidlashicha, 1 kvadrat metr mahalliy gilam narxiga 2 kvadrat metr xorijdan import etilgan gilamni sotib olish mumkin. Ishsizlik oqibatida xalqning daromadi kun sayin pasayib bormoqda. Kam daromad xalq esa narxi arzon gilamlarni sotib oladi, deydi Qudratulloh.
Qolilla xorijida, vatani yo, vatani pishmaymanaga shoyat bir 5 tikon bo'lsa. Kilam Afg'onistonning chet elga eksport etiladigan eng muhim tijoriy tovarlaridan biri sanaladi. Gilam to'qish ishi bilan shug'ullanadigan afg'onistonlik o'zbeklar davlatning tegishli idoralarini mahalliy gilam to'quvchilarini himoya etib kelmayotganidan shikoyat qiladilar. Bu xususda Afg'onistonning savdo va sanoat ishlari bo'yicha vazirligi mulozimlari fikrini o'rganish uchun qilgan sayohat harakatimiz natija olib kelmadi. Eksklyuziv xabarlar, radio eshitirish, foto va video lavhalarini kundalik ravishda mobilingizda kuzatishni istasangiz, bizni Telegram ilovasida bir so'z bilan Ozodlik kanali deb qidiring. Shu bilan dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uni Pragadagi studiyadan men Barnon var taqdim qildim. Yana shu to'qlarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.